Диагностик нуклеарты биот-усуллары инсан организмдаги өзгерішлеріні радиологик татқиқатның башқы усулларыге қарагенда, эртаны қылаш нәтижеда кесселікні дастлапки басқычыда давалашны башлаш ва унин кечіге самарали рах тасыр қылыш имканыны береді. Республика ықсаслаштырылген эндокринология илми-амалий тиббиот маркезі. Ядро тиббиоты шифокорлары бу барадаги янги гибрид диагностика усулыны. Оз амалиотыге муаффақиятли татбиқ эте башладылар. Тадқиқотнинг ноёб жиҳатлари хусусида ҳамкасбим Дилфуза Хакимова сўз юртади. Diffuz toksik bo'qoqda ko'z kosasi mushaklarining yallig'lanishi. Ushbu patologiyani o'z vaqtida aniqlash bemorlarda nogironlik ehtimolini kamaytiradi va erta bosqichda davolanishni boshlash imkonini beradi. Respublika ixtisoslashtirilgan endokrinologiya ilmiy-amaliy tibbiyot markazida joriy etilgan yangi tekshiruv usullaridan biri ko'z orbitalarini diagnostika qilishdir. Ushbu tadqiqot dunyoning sanoqli markazlarida o'tkaziladi. Liverpool universitetida o'z malakamni oshirib keldim. O'zbekiston endokrinologiya markazi va Liverpool universiteti orasida o'zaro munosabatlar tuzildi. Oldinlar faqat multispiral kompyuter tomografiya yordamida diagnoz qo'yilar. Yangi tashxis qo'yish usullari bemorlarni oldindan nogironlikni oldini olishga yordam beradi. Undan tashqari boshqa yangi tashxislash usullarini Yadro fizikasi instituti bilan hamkorlikda yangi usullarni kirgizish niyatimiz bor. Ushbu multispiral kompyuter tomografining hamda bir fotonli emission tomografiyaning birlashtirilishi tadqiqotlarni gibrid usulini o'tkazish imkoniyatini beradi, ya'ni ushbu usul bilan onkologik va onkologik bo'lmagan kasalliklar o'chog'ini aniqlash mumkin hamda turli funksional o'zgarishlarni ham aniqlash mumkin bo'ladi. Mazkur noyob qurilmalar nafaqat mamlakatimizda, balki Markaziy Osiyoda ham onkologik yoki metabolik kasalliklarga chalingan bemorlarga tibbiy diagnostik yordam sifatini oshiradi. Shuningdek, qo'shni davlatlardan mutaxassislar sintigrafiya bo'yicha malaka oshirishga kelishmoqda. Birinchi yil PG doktoranturani tugatdim. Mani ilmiy soham uchun hozir sintigrafiyani o'qish kerak edi, bilish kerak edi. Shuning uchun O'zbekistonga keldim. Bu uchun menga juda kattakon yordam berishyapti. Keyinchalik sintigrafiyani o'rgangandan so'ng o'zimizni yurtimizda rivojlantirish maqsadim bor. Zamonaviy texnologiyalardan foydalanish va respublikamizning barcha muassasalarini modernizatsiya qilish turli endokrin kasalliklarini tashxislashni jahon darajasiga ko'tarish imkonini bermoqda. Respublikamizning endokrinologiya muassasalariga 39 milliard so'm byudjet mablag'lari hisobidan 19 turdagi 188 dona tibbiy asbob-uskunalar yetib keldi. Yil oxirigacha yana 29 milliard so'm byudjet mablag'lari hisobidan 38 turdagi 394 dona tibbiy asbob-uskunalar yetkazilishi rejalashtirildi. Jumladan diagnostika bo'limlari uchun 10 dona ekspert sinfga mansub kengaytirilgan kardiotoplamli ultratovush apparati, 8 dona rentgenografiya, fluoroskopiya va fluoroskopiya uchun statsionar rentgen majmuasi, 9 dona rentgen apparati. Respublikamiz dispanserlarda laborator xizmatlarini kengaytirish uchun 47 dona 7 turdagi laborator asbob-uskunalar kabi tibbiy jihozlar yetib kelmoqda. Mamlakatimizda sog'liqni saqlashning ushbu sohasi rivojlanishi davolash va diagnostika ishlari sifatini oshirishga, onkologik kasallikka chalingan bemorlarni davolash samaradorligini oshirishga xizmat qilmoqda.